Shodiyonani shundoqini orqasidagi masjidga eng yaqin joyda joylashgan hovlimiz sotuvga qo'yildi. Hovlimiz masjidga juda ham yaqin hududda joylashgani uchun azon ovozi shundoqqina qo'shni uydan eshitilganda eshitilib turadi hamda soyni bo'yida joylashgan. Xonadonimiz juda ham tinch joyda joylashgan. O'zining alohida garaji bor. Garajimizga 3-4 ta avtomashinani sig'dirsa bo'ladigan juda ham katta. Endi xonadonimizga kiramiz. Xonadonimiz umumiy 6 xona uydan tashkil topgan 3.7 sotix maydonni o'z ichiga oladi. Xonalar bilan birma-bir tanishtiramiz. Juda ham fayzli uy ekan. Bu tomon umumiy hojatxonamiz, uning yonida oshxonamiz joylashgan. Oshxonamiz yonidagi o'tiradigan xonamizni ham ko'rib chiqdingiz. Endi bu yerda tagi to'g'rigicha podval qilingan 3 xona uyimiz joylashtirilgan. Uyimizda mana bu joyda mini agaroti bor, alohida daraxtlari, surtoqlari juda ham chiroyli, aytganimdek fayzli uy ekan. Bu tomonda mana xonalarimiz bor, 2 xona uyimiz bor hamda umumiy hammomimiz bor. Hammomimiz juda ham keng, ichiga kir mashinalargacha sig'dirilgan. Oxirgi xonamiz bu zal, ya'ni mehmonlar uchun xona 7,5 metrdan uzunroq maydonni o'z ichiga oladi. Ushbu uyimizda kommunal tarmoqlardan gaz, suv, svet mavjud bo'lib, aytganimdek soyi bo'yida joylashgan. Narxni ostiga to'xtalsak, ushbu uyimizning narxi 95 ming dollar. Kami bor. Mana bu yerdagilar telefon nomerini qoldiraman. Aloqaga chiqib, mana shu uyimizni xarid qilishingiz mumkin. Bundan ham ko'p hovlarni menga obuna bo'lib qo'ysangiz, Instagram sahifamizga joylab boramiz.